Endi AQSh tashqi siyosatida birinchi o'rinda turgan Afg'onistonga o'tsak. 7 yil ilgari Tolibon hokimiyatdan ag'darilganidan beri afg'on xotin-qizlari jamiyatda faolroq rol o'ynay boshlagan. Parlament a'zolarining chorak qismi bugun ayollar. Biroq ular hayoti umuman olganda hamon ayanchli. Tolibon xurujlarga zo'r berar ekan ishlayotgan ayollar, o'qiyotgan qizlar jangarilar nishonida. Maktablarga o't qo'yiladi, kasbli juvonlar o'g'irlanadi. Afg'onistonda ko'pchilik xotin-qizlar savodsiz, bu esa qashshoqlikka yetaklashi sir emas. Amerikada uzoq yillar yashab, vatanga nihoyat tinchlik kelyapti degan umidda mamlakatga qaytgan afg'onlar orasida bugungi qiyinchiliklarga qaramay o'zgarish qilishga intilayotgan odamlar talaygina. Sizni ulardan biri bilan tanishtirsak. Sakina Yoqubiy ma'orif xodima va faol. 1992-yili u AQShda yashar edi. Hayoti yomon emas, kollejda dars berar edi. Bir kun u Pokistondagi afg'on qochqinlari lageriga borib, chodirdan chiqishga ham jur'at eta olmaydigan qiz-juvonlar bilan suhbatda bo'ladi. Ayollar kasalmand, holdan toygan, tushkun kayfiyatda edim. Ta'lim olishga imkoniyati yo'q edi. Aholini ko'rgach, hayotimning qolgan qismini ularga bag'ishlashga qaror qildim. Yoqubiy Afg'on ta'lim institutiga asos soladi. Avval qochqinlar lagerida, so'ng Afg'oniston ichida ishlaydi. So'nggi 7 yil ichida institut mamlakat bo'ylab 150 ga yaqin o'quv va tibbiy markazlarning paydo bo'lishiga yordam berdi. Darsxona va klinikalarda muallim va shifokorlar tayyorlanadi. Ayollar hunar o'rganadi, bolalarga o'qish, yozish o'rgatiladi. Tibbiy xizmatlardan bebahra bo'lgan aholining bu qismi endilikda zarur paytda yordam oladi. Ayollar va bolalar Afg'onistonda ko'p azob chekmoqda. Bolaligimda bunga guvoh bo'lganman. Har 10 ayolning 5 nafari ko'zi yoriyotgan payt nobud bo'lar edi. Tug'ish uchun sharoit shifokor bo'lmasdi. 90-yillarda Tolibon qizlar maktabini man qilgach, Yoqubiy hayotini xavf ostiga qo'yib, qizlar uchun yashirin maktablar tashkil qiladi. Tolibon xavfi bugun ham mavjud. O'tgan yili ular o'quvchi qizlarga kislota sepgan. Yoqubiyning aytishicha, u hozircha tahlikali hududlarda ishlamaydi. Erkaklarning loyihalarga qarshiligiga barham berish maqsadida faol ayol ular uchun Qur'onda ayollarga nisbatan ta'limotni muhokama etuvchi dastur yaratib berdi. Qur'ondan ayollar va erkaklar teng huquqli, Xudo ularni teng yaratgan deb iqtibos keltirsak-ku, qaysi bir peshvo bunga qarshi chiqa oladi? Erkaklar ilm o'rganyapti, so'ng dunyoqarashi o'zgaryapti. Sakina Yoqubiyning otasi savodsiz o'tgan, ammo qizining ilmli bo'lishini istab, o'z taqdirini o'zi belgilashini xohlar edi. Boshqa ayollar ham shunday imkoniyatga ega bo'lishi tarafdoriman deydi u. Yaqinda Yoqubiy qilgan mehnatlari uchun Nyu-Yorkda maxsus sovrin bilan taqdirlanib, faoliyatini kuchaytirish uchun $250,000 mukofot puli oldi. Ta'limning foydasi, mevasini har kuni ko'raman va bu menga kuch bag'ishlaydi. Mukofot pulidan minglab ayollar foyda ko'rib, men kabi faol bo'ladi degan umiddaman. Mukofotni olgach, fidoyi ayol yana notinch Afg'onistonga yo'l oldi. Yaqinda janubdagi Qandahor shahrida toliblar ayollar politsiyasining boshlig'i va ayol huquqlari faolini o'ldirib ketishgan. Sakina Yoqubiyning tan soqchilari bor. Oilasi esa ancha oldin AQShga ko'chib chiqqan. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun.